ayolini haqiqatan ham u ishdaligida uyda kimdirni olib kelib yotganligini tasavvur qilish, unga ishonish. Agar unaqa qilmadi desa ham uydagi hidlarni topib, erkak kishidan qolgan hid bor deyish yoki izlarni topishga harakat qilib, bu joyda gallyutsinatsiya birinchi o'ringa chiqadi. Assalomu alaykum, hurmatli aziz suhbatdoshim. Zebin Sahmedovaman, psixiatr, psixoterapevt, psixologman va bugun rashk haqida. Teskari qilib qo'yamanmi? Rashk haqida. To'g'ri, insonning hayotini ostin-ustun qilib tashlaydi bu rashk. Bekorga bunaqa emas. Kallasini mamnaqa qilib aylantiraveradi. Yüreğini, kalbini, fikirlerini, hissiyotlarini cumbuşke keltiradigan, hayotini rasvo bo'lib ketishiga olib keladigan hissiyotni ismini rashk deb aytamiz. Haqiqatan rashk insonni mana shunaqa qilib qo'yadi. Haqiqatan rashkga uchragan insonni atrofdagilar tanimay qoladi. Uni o'qiya olmay qoladi. Uni teskari tushunishni boshlaydi. Haqiqatan bu inson hayotdagi yaqinlarini ham teskari tushunishni boshlaydi. Shunchalik yomonmi bu rashk? Nikohni buzadigan, insonlarni sharmanda qiladigan, bir-biriga dushman qilib qo'yadigan, bitta oilani buzilishiga sababchi bo'lib ketadigan, farzandlarni otasiz, onasiz, buvisiz, amaki tog'asiz qoldiradigan bitta so'z bor. Bu patologik rashk yoki rashk vasvasasi deb aytamiz. Rashk vasvasasi bilan insonni hayotida bo'lib turadigan rashk simptomi deymiz. Farqi nima? Bugun Zebin Sahmedova bilan shu haqda gaplashamiz. Rashk mavzusi bo'yicha patologik rashk vasvasasi bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. 95-166-26-62 raqamiga. Rashk juda ham ko'p tuyg'ulardan iborat. Rashk bu tuyg'u, bu bitta hissiyot emas. Masalan, 9 etaj uyni tepasiga chiqdingiz, bu bitta hissiyot. Ammo rashk bu tuyg'u, uning ichida hissiyotlar jumbushga keladi. Qaysi hissiyot? G'azab. Inson g'azablanib ketadi. Xavotir, inson endi o'ylaydiki, shu bir inson bir boshqa bir inson bilan intim, hissiy, tana ko'rinishidagi munosabatda bo'lishi mumkin degan miyaga bir fikr, bir shubha, gumonli fikr kelib qoladi. Va o'sha xavotirli fikrni orqasidan ergashgan bu inson g'azabga tushadi. G'azabni ko'rsatmasligi mumkin, lekin bu inson ichidagi kalit bo'lib kirgan g'azab tunda, kunda uyqu bermaydi. Dalil qidirishni boshlaydi. Qani telefon tekshirish, nazorat qilish, qayerga bording, nimaga bording, kim telefon qildi, nimaga senga yomon qaradi, nimaga sen qarab qo'yding, nimaga savzo olayotganda meni kutib turmading, nimaga u insonga gapirib yubording, nimaga kulib qarading, nimaga aynan bu kuni mana shu qizil ko'ylagingni kiyding, kim uchun kiyding? Bu inson besaranjon, betoqat, miyasidagi jumbushga kirayotgan fikrlar o'sha insonni halovatini, huzurni o'g'irlaydi. Kechasi o'ylaydi, kunduzi o'ylaydi. Tasavvurlar dunyosiga kiradi. Nedurki, buni ayoli boshqa bir insonni telefonda gaplashibdi yoki salomlashibdi yoki bir narsa bo'lishi mumkin. Bu narsaga men yo'l qo'ymayman. Men shunaqa ushlaymanki, ayolimmi? Hech narsaga uni bunaqa yo'lga qadami bo'lmaydi. Men shunaqa qilib qo'ya olaman. Va buni orqasidan hayajon, kuchsizlik, ojizlik va endi mana shu insonni yengib chiqadigan bitta nuqta keldi. G'am, aza. Bu inson endi kulavermaydi. Bu inson endi kayfiyati ko'tarilmaydi. G'amga keldi.
va seksual hissiyotlar. Oriyat kim degan odam bo'laman? Haqiqat bo'lib qolsa nima qilaman? Haqiqatdan men yaxshi tarbiyala olmadimmi? Erimmi? Xotinimmi? Men shu narsalarga yo'l qo'ydimmi? Yomon bo'ldimmi? Balkim u yomondir. Shu yomonligini bilmay qoldimmi? Aldandimmi? Yomon ko'rish va sevish. Aldanganligidan g'amga tushish va aldanmasligini isbotini talab qilish. Talab qilaman, isbotlaysan, bo'g'ib tashlash. Otello ro'molcha qani. Ana shunaqa shikoyatlardan iborat. Ammo bu hissiyot norma darajasida patologik vasvasa darajasida bo'lishi mumkin. Masalan, axlat tashlashga borib kelgan ayolni bor yo'g'i 5 minut vaqti bo'ldi. Axlatni tashadi, 5 minutda qaytib keldi. Lekin agar erkak kishi 5 minut ichidasan, mana shu narsalar qilishga ulgurding deb urush boshlasa, bilingki bu vasvasa. Agar tinimsiz qiynoqlar, azoblar, surishtiruvlar men yo'qligimda bo'lgan degan ishonchlar bo'lsa, bilingki bu patologik rashk, bu bredovoy rastroystvo deb aytamiz, ya'ni rashk vasvasasi deb aytamiz. Nima bo'lganda xatirda ham rashk tuyg'usini normal holati ikkita insonni bir-biriga muhabbat kuchayishiga, ikkita insonni bir-biriga inoqlashishini kuchayishiga olib keladigan tuyg'udir. Rashk orqali inson yana ham kuchliroq sevadi. Rashk orqali inson yana ham mehrli bo'la oladi. Rashk orqali inson o'zini o'nglab oladi. Sovg'a bermayotganligini, yaxshi so'z aytmayotganligini his qiladi. Rashk orqali inson o'zi o'zgarishini, yaxshi kiyinishini, yaxshi o'ziga qarashini shakllantiradi. Bu normal holatdagi rashk hisoblanadi va insonni rivojlanishiga, mehr-muhabbatni kuchayishiga olib keladi. Destruktiv rashk esa kasallik. Kasallik darajasidagi destruktiv rashk bor. Расстройство личности deymiz, shaxs buzilganligi, ya'ni shubhali, gumonli, paranoidal shaxs buzilishida o'sha fikrlar gumonli bo'ladi, ko'pincha gumonli fikrlaydi u inson, ammo vasvasa bo'lmaydi. Vasvasa darajasi bilinki endi psixiatrik muammo hisoblanadi va bu psixiatrik muammoda gallyutsinatsiyalar, ya'ni ayolini haqiqatdan ham u ishdaligida uyda kimdirni olib kelib yotganligini tasavvur qilish, unga ishonish, agar unaqa qilmadi desa ham qanaqadir bir uydagi hidlarni topib, erkak kishidan qolgan hid bor deyish yoki izlarni topishga harakat qilib, bu joyda gallyutsinatsiya birinchi o'ringa chiqadi. Mana men sizlarga 3 xil darajadagi rashkni chizib berdim. Bittasida gallyutsinatsiya bo'ladi. Siz zudlik bilan psixiatrga murojaat qiling. Yana bittasida insonlar bir-biriga mehr-muhabbat uyg'onadi. Bu patologik darajasiga yetmasligi uchun to'xtash kerak. Rashqni muhabbatga, bir-biriga aytiladigan chiroyli so'zlarga aylantirish kerak va biz ishlaydigan oraliq holat. Oraliq holat endi u insonni xavotirli, yopishqoq fikrlari endi miyada yopishib qoladi, bitta fikr aylanaveradi. Shunaqa bo'lsa-chi, bo'lsa-chi. Shunaqa bo'lsa-chi, bilmay qolsam-chi. Shunaqa bo'lib qolsa keyin nima qilsam-chi? Yopishqoq fikrlar nevrozi rashq fikrlari bilan to'lgan bo'ladi. Nevroz holatlarida biz ishlaymiz. Bu holatni miyadan o'chirib berishga ishlaymiz. Trigger bo'lgan bo'ladi, ya'ni posttraumatik stress va rastroystvo deymiz, ya'ni jinsiy hayotga bog'liq bo'lgan qandaydir travmalar ko'rgan bo'lsa, eshitgan bo'lsa, endi o'zining hayotiga olib kirib oladi o'sha narsa. Menda ham bo'lsa-chi. Menda ham shunaqa narsa bo'lib qolsa-chi. Bizga murojaat qiling. Avvalo sizga tashxis qo'yishimiz kerak. Bu gallyutsinatsiya vasvasa doirasidami?
yoki sizni fikrlash tizimingiz, hissiyot tizimingiz, harakat tizimingiz, boshqaruv tizimingiz buzilib qolganmi? Nevrotik buzilishlar bo'lyaptimi sizda? Yoki siz bir chiroyli oiladasiz, ammo rashq og'irlashmasligi uchun shu joyda o'zingizni sxemalaringizni, yashash tarzingizni, fikrlash tarzingizni bir chiroyli bir rivojlanishga olib kelishingiz uchun sizga bilimlar kerak bo'lishi mumkin. Nima bo'lgan taqdirda ham doktor, psixiatr Zerniso Ahmedovaman bizni YouTube, Instagram, Telegram, Facebook kanallarida kuzating. Agar siz hoziroq mana bu tugmachani shunday bosib qo'ysangiz, minglab odamlar mana shu videoni ko'rishiga sababchi bo'lasiz va kimdir oilasi, kimdir qarashlari, kimdir rashki sog'ayadi. O'sha inson sog'lom ruhiyatga ega bo'ladi. Bu sizni bir marta mana shu tugmachani bosib qo'yganingiz sababli. 90lik 999-22-89 faqat Telegram'dan murojaat qiling. 95lik 166-26-62 raqamiga iloji boricha Telegram'dan murojaat qiling va sizning hayotingizda rashk vasvasasini miyadan yopishqoq fikr tarzida o'chirib berishga biz harakat qilamiz, xizmat qilib beramiz. Rahmat, sog' bo'ling.